Ona, meni o'g'il qilib tug'sang bo'larkan. Uy tomon boshqatdan yopib berardim. Ishlab, davlat topib hech kim kiymagan asl matolardan topib berardim. Qiz bola, birovning xasmi, palaxmon. Uzoq-uzoqlarga otilib ketdim. Va'da etilgan o'sha bir xirmon sariq chaqalarga sotilib ketdim. Qara, qolib ketdi qarzlar uzilmay. Sen yo'q ostonani yalab yulqadim. Seni sog'insam ham quchib so'zla olmay, kimni onajon deb tinmay alqadim. Ona, meni o'g'il qilib tug'sang bo'larkan. Umrim o'tmasmidi yetdi bu kelib. Menga deb barmog'ing teshilib tikkan yostiq jildlarga ketdim to'kilib. Qizing qismatidan kuyib ketmasding, ezilib ketmasding mendan ming chandon. Yetmishga bukilib ketmasdi qadding, negayam qiz qilib tug'ding onajon. Kechir, kechir olsang mendan rozi bo'l. So'litgan men bo'ldim, gulda yuzing. Oh, ona, shundayam duo qilasan. Faqat qizlarini o'ylar qizingni. Ona, meni o'g'il qilib tug'sang bo'larkan. Üşerip anna degen Bakıtı balam menin Selganla alıstap kitsem onu Sağınıp kalla berim Özgeden özgeşi bağa menin Berinin dara körim Түсірмей бағасын, ардақта баласын, арнады балаң өлең. Анашым, анашым, аман жүрші, біздердің бағымызға. Сүрейіп көңілді біз өмірді, шүкірді барыңызға. Анашым, анашым, аман жүрші, біздердің бағымызға. Жүзіңнен нұр төгіп, жүзге келші, шадырап жанымызда. Мейірімін бөлген әр баласына, жан жетпес бағасына. Шын жақсы көреді жүрегімде, қарамай шамасына. Құрметім ерекше басиетін, ардақты анашыма. Мен түгіл жар тәлем басырған патшалар басиген анасына. Анашым, анашым, аман жүрші, біздердің бағымызға. Сүрейік көңілді біз өмірді, шүкірді барыңызға. Анашым, анашым, аман жүрші, біздердің бағымызға. Жүзіңнен нұр төгіп, жүзге келші, шадырап жанымызда. Thank you.
anlaşım aman görüşe bizlerden bağımız gay süreyip kömülde biz ömürde şükür de barınız gay anlaşım anlaşım aman görüşe bizlerden bağımız gay yüzünden nur töküp yüzge gelişe şadırap şanımızday anlaşım anlaşım aman cürüşe şadırap şanımızday Qazalarınız namında. Hayatı da orada daha dağın basın. Hoş geldiniz orta geldiğinde koşa kaylar. Size sağlıcık falan öyle yan kızlarız. Kuzak bürüktüyken ilahım Allah'ın kanakla boyuşsun. Sen sonra hak etsin oran. Ana Rabler Ercan'dan Allah razı olsun. Şimdi Haride Hamdur'un Ercan'dan. Yeni size kızlarınızın sağlıcık salamlarla ikizamız olacağım. Anacan, siz var dünyaya ne bir aşı yakın. Siz var hayatımda huzurda kalacağım. Siz var osmanımda yıldızlar yakın, yakışkanlarımda varsız anacan. Lodalardan okan yüzün ürlüküm, kızları şüphayın köyünü türlüküm, karıştan özünün sıkısını hırlüküm, yakışkanlarımda varsız anacan. Yorhara, gelmem bağırın uyayını, hatta onların yaşlı tamamı uyayını, kusurlar uyayını, bitti uyayını, yakışkanlarımda varsız anacan. Siz var dünyayı ne kıyaşı yakın, siz var hayatımda huzurda da can, siz var osmanımda yıldızlar yakın. Yaxşı yanında baxsız anadan. Yazamana, haramda yanıcı mübarek olsun. Kızlarınızın baxtını görün. İlahım Üskenderler de ayırsın kerran boyuşsun. Size fakat dualar, salamlar, şakalarla gelişsin bayram. Sağ kılın soğuk. Sağ olun. Yerçilerde, çıralı soğanımız var. Bana soğanımızı yakıştık, kabul kuvarın. Merhaba. Ты богиня словно кукла Барби на витрине хочет главное. Rahmat. Bizga o'xshaganlarga hammasiga xizmat qilib yuradilar.
Aytgan ishga sizlar bajon sog' bo'ling. Biz siz kabi aziz onajonlarni, muhlis onajonlarimizni, farzandlarimizni sog'inchli salomlarni yetkazish bizning maqsadimiz. Ulardan xursand bo'lgan bo'lsanglar, farzandlaringizdan rozi bo'lgan bo'lsanglar, biz maqsadimizga yetgan bo'lamiz. Sizlarni har kunlik mehnatingizlar, bolalarni qishda kunlari, sovuq kunlarda uyg'onib, beshik tebratib, bolalarni boqqaninglarni bitta kechalik zahmatiga ham arzimaydi bu sovg'alar. Shuni bilib, farzandlaringizga shunaqa sovg'alar qilishibdi. Farzandlaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Ilohim, jonlari sog' bo'lsin. Endi sizga yana qizlaringiz nomidan minnatdorlik yetkazamiz. Mana 5 ta qizni chiroyli qilib tarbiyalab, joyiga uzatgan ekansiz. Hammalaridan qutirganmisiz? Yo'q, bittasi bor. Yana bittasi bormi? U qizingiz ham bor. Ha, qizingiz ham, u qizingiz ham baxtini bersin. O'qiyaptimi, ishlayaptimi, qayerda? Maktab o'quvchi. Ha, maktab o'quvchi. Nechinchi sinf? 11-sinf. Juda ham yaxshi. Ilohim maktabni bitirib, oliygohlarda o'qib, yaxshi inson bo'lsin. Opalarni qatorida sizga faqat rahmat qilib keladigan qiz bo'lsin, Ilohim. Farzandlarning rohatini ko'ring. Endi qizlaringiz nomidan dil so'rayman. Bu yerda kim bor qizlaringizdan? Bormi, yo'qmi? Yo'q, qizlarim yo'q, dedim. Keling, qizim. Biz oldiga to'ling. Keting. Ketinglar, ana qizchalar, asallari. Ana, bujoninglar salom, baxtingizga sog' bo'lsin. Tayinlar, tayatinglar baxtingizga sog' bo'lsin. Onajon, meni o'g'il qilib tursang bo'lar ekan. Uy tomim boshqatdan yopib berardim. Ishlab, davlat topib hech kim kiymagan asl matolardan topib berardim. Qiz bola birovning hasmi, talaxmon. Uzoq-uzoqlarga otilib ketdim. Va'da etilgani o'sha bir xirmon sariq chaqalarga sotilib ketdim. Qarab, qolib ketdi qarzlarim tinmay. Seni yo'q ostonani yalab yurqadim. Seni sog'insam ham quchib siyolmay. Kimni onajon deb tinmay alqadim. Ona, onajon, meni o'g'il qilib tug'sang bo'lar ekan. Umrim o'tmasmidi yetti bukilib. Menga deb barmog'ing teshilib tikkan yostiq jildlariga ketdim bukilib. Qizing qismatidan kuyib ketmasding. Ezilib ketmasding mendan ming chamdan. Yetmishga bukilib ketmasdi qadding. Negayam qiz qilib tug'ding onajon. Kechir, kechir olsang, mendan rozi bo'l. So'nitgan men bo'ldim guldek yuzingni. Oh ona, shundayam duo qilasan. Faqat farzandlarim, o'ylar qizingni. Onajon, qizlaringizni baxtiga sog' bo'ling. Yaxshi qizlaringiz bor ekan, mana sizni ko'ringizga tarshaqa chiroyli sovg'alar qilishibdi. Endi bundan buyon bundan ham yaxshi sovg'alarga loyiqsiz. Otasi ikkovlarga bundan ham chiroyli sovg'alar qilishga qizlaringizni qodir qilsin. Hammanglar sog' bo'linglar, opajonlar, ayajonlar. Tinch bo'linglar. Endi sizlar uchun chiroyli musiqa qo'yamiz. Qo'shinchalar bitta raqsga, marhamat. Sendan xabar yo'q qo'y. Salom, menga salom. Meni sen aldama. Baram desem baram. Suydim seni kunlarim. Sendan xabar yo'q qo'y. Salom, menga salom. Meni sen aldama. Baram desem baram. Suydim seni kunlarim.
Rahmat, bugun sizni yoshartirish uchun keldik. Ko'ylingizga tarli, mana raqslarga tushib, fizik nimalikda muzika terapiya bo'lib bir yosharinglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Opajon, yana bir bor tabriklaymiz. Endi sizni tabriklash uchun qadr qilib tashrif bergan qo'shnijonlarga so'z beramiz. Kelinglar xolajon. Tabriklab qo'yinglar qo'shningizda. Kelinglar. Assalomu alaykum, ko'rketilgan mehmonlar. Mana opamiz 58 yoshga kiribdi. Tug'ilgan kuningiz bilan opa tabriklayman. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring. Bolalaringizni baxtiga sog'-salomat yuring. Sizlarga ham kelganinglar uchun kattakon rahmat. Doim shunaqa bo'lib kelib yuraveringlar. Hammanglar tinch bo'linglar. Opa umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling hamisha. Bolalaringiz ahvoliga. Tinch bo'ling. Xudoyim tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Qizlaringizni baxtiga sog' bo'ling, qizlaringiz ham baxtli bo'lsin. Xudoyim umr uzoq umr ko'ring. Yaxshilikka yaxshi qo'shnilaringiz bor ekan, yaxshi farzandlaringiz bor ekan, juda ham jannatdagi xonadoningiz bor ekan. Fayzli, qanchalik odamni baxtli qiladigan xonadoningiz bor ekan. Mana shu xonadonda yaxshi hayot kechiringlar. Bundan men ham hayotingiz mazmunli bo'lsin. Sarchiga chiqamiz, qo'yamiz hamma raqsga. Kelinglar xonadonlar. Rahmat, azizlar, sog' bo'linglar.
Endi opamga qadr qilib kelsa, bir qatar turib olsanglar rasm yozib qo'yamiz. Qarab turib olat. 1 2 3 Birinde ne bekliyorum yakına Sen etkinin çatalım yakına Her şey yok etti hava uğur Rahmat qadr qilganingizga rahmat. Alloh razı bo'lsin. Doim shunaqa bo'lib o'ynab yuringlar. Farzandlarning rohatini ko'ringlar. Onajonim uchun telefon qo'yasan. Ana qizlarni sog'inchli salomlarni qabul qilib olsin onajon. Endi onamiz tilidan qizlarimizga, Xolidaxonga va opa singillariga ham sog'inchli salomlar bor. Onajon siz aytyapsizda mana qizlaringizga. Qizlarim. Biroy kimdan to'lmay qolsa, qolib mehrim, to'ldiradi o'n g'am kelsa yopib barim. Qanday sehri bor ekana so'zi shirin, ikki yonda dalda bo'lar qizlarim bor. Onam deya mehr berib izlarim bor. Kam bo'lmaydi o'n o'g'ilning o'rni desam, bittigina yuragida muhabbatjam. Har kulgusin mening bilan ko'rar baham, ikki yonda dalda bo'lar qizlarim bor. Onam deya mehr berib izlarim bor. Ba'zan ranjib qolganimda kimlardandir O'g'lim qolib qolingni deb so'ragan bir bu faxrdan aytarim bor to'lib bag'ir ikki yonda dalda bo'lar qizlarim bor onam deya mehr berib izlarim bor jannatim siz ostonamning poylarida sizni topkim faqat ko'ngil joylarida o'rgilayin onasining oylaridan ikki yonda dalda bo'lar qizlarim bor onam deya mehr berib izlarim bor onajon faxrlansiz arzidigan qizlaringiz bor ekan faxrlansiz arzidigan qizlaringiz bor ekan mana O'g'ildan kam bo'lmasdan sizni shunaqa chiroyli savollar bilan siylashibdi. Ancha-muncha o'g'illar qilmaydi bu narsani. Biz bilan bog'lanishadi, xizmat turlarini tanlashadi, biz narxni aytganimizda sekin telefon o'chirib qo'yishadi. Lekin sizni qizlaringiz shunga jur'at qilib, onam borib tabriklayman deb shu chiroyli savollarni ravo ko'rishdi. Allohim bularni jonini sog' qilsin, topganiga baraka bersin. Endi so'zni Xolidaxon bilan opasiga beramiz, keling. Rahmat qizlar, sog' bo'linglar. Salom Allohning panohida bo'linglar. Sog'-salomat ota-onalarni bag'riga kelinglar. Opajon sovg'alar muborak bo'lsin. Bu hali boshlanishi bo'lsa. Mana o'g'illaringiz. Endi o'g'illar bo'ladi, kuyov bolalarim. Yaxshi, yaxshi kuyov bolalar o'g'illar ham yaxshi bo'ladi. Baxtingizga sog' bo'lsin. Siz bilan otasini xudo xohlasa umra va har safarlarga boshda qodir qilsin. Sog' bo'linglar. Sizlar bilan onamga sog'lom ayxasiz jetganlar birga bo'ldik.
Bugünkü şölenini bugün şölledik. Yeni istedik için kasına geçiş oranız. Bu savaş göz yaşları da Halide, bu da bazı keseler bağırıya basıp anacağımız ne ki savaşları kanadı. Sağ boliler, tınç boliler.